Bahorgi oyoq kiyimlarimiz, qizlarjonlar, ko'rsanglar, замш li variantlarimiz ham bor, Loro Pianalarimiz ham bor. Shunaqa yumshoq мокасинка larimiz, mana buni qaranglar, Xinfudaniki, Xitoyniki, o'rtoqlar, maza qilib kiyasizlar, ishoninglar, bunaqa narxda bunaqa oyoq kiyimlarni hech qayerdan aniq topolmaysizlar. И shunaqa балетка larimiz xilma-xil variantlar bilan, mana bu yoqda ham shuncha variantlar bor, даже kichkina qizaloqlar uchun ham variantlarimiz bor. Misol uchun, mana shu oyoq kiyim размер i 30-размер dan 41-размер gacha. O'zinglar uchun, qizalog'inglar uchun, onajoninglar uchun, xullas, bir xil qilib olsanglar bo'ladida. Расцветка lari, modellari bir qancha, vitrinaga ham chiqazganmiz. Mana loferlar ko'rsanglar bo'ladi, тапочка li, тапочка larni ham boru. Shunaqangi ko'p turlari bor, o'rtoqlar. Vau, bu yoq tarafni ko'rmasanglar bo'lmaydi. Hammasi скидка da.